Bismillahirrahmanirrahim. Assalamu alaykum, hurmatli televizor ko'ruvchilar. Istiqlol kunidagi xabarlarimizni ko'rishingizni qizg'in qarshi olamiz. Men Abdulloh Yalqun. Programmamizda vatanimiz Sharq Turkiston va dunyoda bo'lib o'tgan kun tartibidagi xabarlarni huzuringizga sunib turishimiz qanamizda diqqatlar ekranimiz bo'lsin. Xitoyning Anqaradagi elchisi Turkiyaga nomussizlarcha javob berdi. Xitoyning yangidan vazifaga tayinlangan Anqara bosh elchisi Dingli Turkiya tashqi ishlar ministerligining Sharq Turkistondagi jazo lagerlari haqidagi bayonotiga bergan javobida yana burunqidakla xijilmi bo'lmasdan bular yig'ilish lagerlari emas, balki tarbiyalash markazlaridir. Bu yerda yinik jinoyat ishlagan yoki qonunga xilof qilmishlarda bo'lgan kishilar tarbiya ko'rmoqda dedi. U sapsat setishda texmo chekdan oshirib, ko'plagan davlatlarda jinoyat ishlashga moyil yoki xatiri bo'lgan, ammo bugungacha bevosita jinoyat ishlamagan insonlar bor. Yoki asabiylikka aloqador yinik xatolikda bo'lgan insonlar bor. Bu turdagi insonlarga qarshi qandoq tadbir elinishi kerak? Menimcha har davlat bu masalada bir izlanish ichida. Chunki har qandoq davlat bu kishilarning oxiri berib bir xatar yaratishini, yomon bir ish qilishini xohlamaydi. Xitoy taraf tanlagan yo'l bo'lsa, kasbiy tarbiyalash markazlaridir. Agar Turkiyaga o'xshash davlatlarda texmi yaxshi bir usul bo'lsa, bizmi sizlarning tajribanglardan foydalanishga tayyormiz dedi. Sharq Turkistondagi lagerlarda 100 minglarcha, balki millionlarcha oliy ma'lumotli ziyolilarga, doktor, professorlarga, boylarga, kommunist partiyasiga necha avlod xizmat qilib kelgan Uyg'ur kadrlarga lozim bo'lib ketgandek, qandoq kasbiy mahorat o'rgatayotganligi haqida gap qilmagan Xitoy elchi nomus qilmasdan misal berish kerak bo'lsa, aranglarda musulmonlar bor. Qo'limdagi qalam Yaponiyaning. Buni ishlatsak bo'lmaydi, harom desam, siz qandoq qaraysiz? O'tgan yillarda ahvol mushundoq bo'lib ketgan. Biz bularni yo'q qilish uchun harakat qilyapmiz deganlarni bildirib, Turkiyaning bayonotida tilga olingan yig'ilish lageri ifodasini aslo qabul qilmaydiganligini va buningga qarshi chiqadiganligini bildirdi. Sekiz davlat temsilchisi lagerlar uchun Sharq Turkistonga yo'lga chiqdi. Turkiya Jumhuriyati Tashqi ishlar ministerligining Sharq Turkistondagi yig'ilish lagerlari masalasini kun tartibga olib kelishidan keyin Rossiyani o'z ichiga olgan 8 davlatning Birlashgan Millatlar Tashkilotidagi temsilchilarining Xitoyga manganligi bildirildi. Xitoy davlat televiziyasining bildirishicha Xitoy Tashqi ishlar ministerligining da'vati bilan Rossiya, Belarusiya, Venezuela, Misr, Kambodja, Kuba, Pokiston va Senegal qatorliklarining Birlashgan Millatlar Tashkiloti Janva ishxonasidagi ta'msilchilari Xitoyga yo'lga chiqqan. Bu diplomatlar Beijingda Xitoy Kommunist partiyasi mas'ullari bilan atalmish ashqulluq, ayrimchilik va terrorlik masalalarini muzokara qilishgan. Xitoy taraf bo'lsa, Sharq Turkistondagi jazo lagerlarini kasbiy tarbiyalash markazlari 8 davlatning ta'msilchilari bugun 16 fevraldan 19 fevralgacha vatanimiz Sharq Turkistonda ziyorati bo'ladigan bo'lib, Turkiyaning bayonotining to'g'ri xatoligini ko'zladigan. Ziyoratga taklif qilingan davlatlarning ichida Turkiyaning bo'lmasligi va bu davlatlarning asosan Xitoyga beqindi davlatlar ekanligi diqqat tortdi. Ichki Mongoldagi Uyg'ur mahbuslarining ahvoli qisman oshkorlandi. Zimiston to'rining Sharq Turkistondan Xitoy o'lkalariga yotkalgan mahbuslar haqidagi xabarida uchur yetkazuvchilardan birining ichki mong'ullik ekanligi qayd qilindi. Muxbir bu yib uchiga asosan ichki mong'ul avtonom rayonidagi turma va turma boshqarish o'rinlariga qarata telefon ziyorati olib borgan bo'lib, turma boshqarish xodimlari birdak Sharq Turkistondan yotkab kelingan mahbuslar masalasining davlat maxfiyatligi ekanligini ta'kidlash orqali ichki mong'uldagi turmalarda ham Sharq Turkistondan yotkab kelingan mahbuslarning borligini dalilladi. Ichki mong'ul avtonom rayonlik turma boshqarish idorasining bir xodimi Sharq Turkistondan bir turkum mahbuslarning o'tgan yili 8 oyda yotkab kelinganligini oshkorlagan. Ichki mong'ul avtonom rayonlik turma boshqarish idorasining bir xodimi Sharq Turkistondan bir turkum mahbuslarning o'tgan yili 8 oyda yotkab kelinganligini oshkorladi. Zimiston to'rining mazkur xabarida bayon qilinishicha Sharq Turkistondagi mahbuslar yotkilishdan avval rayondan yotkashga qatnashadigan saqchilarga maxfiyatlik haqida maxsus dars berilgan va ahvolni oshkorlamaslik haqida to'xtam tuzilgan. To'xtamda agar biror uchurni oshkorlab qo'ysa, oz deganda 3 yil turmada yotadiganligi belgilangan. Xabarda yana ichki mong'ullik bir shohidning ma'lumotlariga asosan bayon qilinishicha mahbuslar yotkab kelinish oldida turma oldidagi va ichidagi barliq viviska va lozunkalar elib etilgan.
Baydu uchur amberidagi bir materialda Ichki Mongolda 11 o'rinda turma borligi bayon qilingan. Aniqlangan ma'lumotlarda Ichki Mongoldagi 4 turmada Uyg'ur mahbuslarining borligi bildirilmoqda. Ichki Mongol Abdunum rayonlik turma boshqarish idorasining siyosiy bo'lim xodimi Sharqiy Turkistondan yo'l kelgan mahbuslarining Vutachi va Shalachi nomidagi 2 turmada borligini tilga olgan. Uyg'ur kishilik huquq qurilishi O'zbekistonni harakatga o'tishga chaqirdi. Erkin Osiyo radiosining xabarida bildirilishicha, Amerikadagi Uyg'ur kishilik huquq qurilishi tashkilotining raisi Nuri Turkal O'zbekiston prezidenti Shavkat Mirziyoyevni yig'ib olish lagerlariga qamalgan Sharqiy Turkistondagi o'zbeklarga ega bo'lishga chaqirdi. Nuri Turkal 15 fevral Amerika Ovozi O'zbek bo'limining ziyoratini qabul qilib, lagerlarga qamalgan Sharqiy Turkistondagi o'zbeklar haqida aniq uchur bo'lmasimi, lekin ularning orasidagi xeli ko'p kishining lagerlarga solanganligiga ishindiganligini bildirdi. U O'zbekiston hukumati va prezidentining Shanghai hamkorlik tashkilotidagi imtiyozi va Xitoy bilan bo'lgan diplomatik aloqasidan foydalanib, Sharqiy Turkistondagi o'zbek fuqarolariga ega bo'lishini tashabbus qilamiz dedi. Nuri Turkal yana sobiq prezident Islom Karimov davrida O'zbekistonning Uyg'ur masalasidagi pozitsiyasining nihoyatda ajablanarlik va umidsizlanarlik holatda ekanligini, lekin o'zining yangi hukumat o'rnatilgandan keyin bu O'zbekistondagi Uyg'ur turklarining vaziyati emas, balki Sharqiy Turkistondagi o'zbeklarning hayotiga ta'sir ko'rsatadigan bir tashqi siyosat pozitsiyasida bo'ladi degan umidi ekanligini bildirdi. Nuri Turkalning ilgari surishicha prezident Mirziyoyevning yana O'zbekistonga chiqib o'ltiraqlashib qolgan Uyg'urlarning oila tabiatlarining qandoq bo'layotganligini surishtirish, izdirikini qilish, ularning ahvolini yaxshilashdimi vijdoniy majburiyati bor ekan. Nuri Turkal bu tashabbusini prezident Mirziyoyev Shanghai hamkorlik tashkilotining yig'iniga qatnashishining oldida o'tirg'i qo'ydi. Shanghai hamkorlik tashkilotiga a'zo davlatlarning oliy rahbarlari yig'ini bu yil 6 oyda Qirg'izistonda o'tkazildi. O'zbekiston ilgari bir qism Uyg'ur musofirlarini Xitoyga o'tkazib berib, uning Uyg'urlarni bostirishiga hamkorlashgan edi. Sayragul Savatbay qizi Xitoyga qaytirilish xavfiga duch keldi. O'tgan yili Qozog'istonga qochib chiqqan Mongol ko'ralik qozoq lager o'qituvchisi Sayragul Savatbay qizi o'zining Xitoyga qaytirilish xavfiga duch kelganligi dunyo jamoatining o'zining Xitoyga qaytirilmasligi uchun yordam qilishini talab qildi. Bu yil 42 yoshlik Sayragulning bildirishicha navbatda Qozog'iston hukumatı Xitoyni xafa qilib qo'ymaslik uchun uningga panohlik berishni rad qilmoqda ekan. U e'lon qilgan chaqiriqida dunyodagi har qaysi davlat hukumatlarini yordamga chaqirib, Qozog'iston hukumatı mening Qozog'istonda qilishimni xohlamayotdi. Chunki bu Qozog'iston bilan Xitoyning siyosiy savdo munosabatiga qattiq ta'sir qiladi deb qaramoqda. Hozir mening ahvolim bak xatarlik. Men har vaqt Xitoyga qaytirib o'tilishim mumkin. Shuning uchun har qaysi al xalqlarga va har soha zotlarga o'tinaman. Mendek bechora bir ona sizlarning yordamingizga bak muhtoj. Men erkinlikni va oilam bilan mangulik jam bo'lishni orzu qilaman dedi. Sayragul Savatbay qizi 2017 yili 11 oydan 2018 yili 3 oygacha Mongolko'ra nahisidagi bir yig'ib olish lagerida majburiy o'qituvchilikka selingan. U 2018 yili 5 oyda chegara atlab Qozog'istonga qochib chiqqan. Lekin Qozog'iston doiralari uni chegaradan qonunsiz kirgan deb ayiblab tutqun qilgan ham sotqi tortgan. Sayragul Savatbay qiz yana o'zining Qozog'iston fuqaroligiga o'tish ishlarini qoidasiga ko'ra qilmagan advokat Abzal Kusmanni vakillikdan elib tashlab, uning o'rniga xalqaro qahramon ayollar mukofotiga erishgan advokat Ayman Omarovani vakil qilib tayinladi. Qozog'iston sud mahkamasi uning ustidan oxirgi qatim o'tgan yili 12 oyda sud ochib, uning Qozog'istonda qilish qolmasligiga qaror qilishni bu yil 2 oyga kechiktirgan edi. Lekin Qozog'istondagi Atyurt jamiyati guruhining boshlig'i Serikjon Belash o'g'lining muxbirga bildirishicha, Taldiqo'rg'on shaharlik sud 15 fevral Sayragulning delosini ko'rib chiqqan bo'lsa-mu, lekin yana hukm chiqarmagan. Sud uning delosini kelar oyga kechiktirgan bo'lib, 11 mart kuni qayta ochiladi. Bu uning delosining 11 qatim kechiktirilishidir. Anwar Ibrahim Uyg'ur masalasi dunyo musulmonlarining tragediyasi dedi. 15 fevral Risala xabar to'g'rida bildirilishicha Anwar Ibrahim Uyg'ur musulmonlari duch kelgan qora kun dunyo musulmonlarining tragediyasi degan. Xabarda Malayziyada zo'r ta'sirga ega parlament a'zosi va hozirgi bosh minister Mahathir Muhammadning o'rinbosari deb qaralayotgan Xalq adolat partiyasi rahbari Anwar Ibrahim
Washington Post gazetasi muxbirining ziyoratini qabul qilib, Xitoyning Sharq Turkistonda qilib atgan yo'lsizliklari Sharq Turkiston musulmonlarining barliq dini ibodatlarini cheklab, islom va musulmonlarga qilgan dushmanliklari haqida to'xtalib, Uyg'urlar duch kelgan vaziyat barliq islom allarining tragediyasi. Xitoyning 1 milliondan ortiq insonga terrorlik qalpiqi kaydirib, tutqun qilishini odatdagi ishlar qatorida qarashqa bo'lmaydi. Bu yerdagi muhim masala islom dunyosidagi zo'r ko'p sonli hukumatlarning Sharq Turkistonda yuz berayotgan ishlarni ko'rmaslikka kelib, un chiqarmay quloq yupirib olganligida deganlarni bildirdi. Amerika Turkiyaning Sharq Turkistondagi lagerlarni taqash chaqiriqini qo'lladi. Amerikaning Turkiyada turishliq bosh elchisi 15 fevral kuni Turkiyaning Sharq Turkistondagi lagerlarni taqash haqidagi chaqiriqiga inkos bildirib, Turkiya hukumatining mazkur masaladagi maydonini qo'llaydiganligini bildirdi. Amerika elchixonasining Twitter'da e'lon qilgan bu vaqtdagi inkosida Amerika Turkiya tashqi ishlar ministrligining bu masaladagi fikrini qo'llaydi deyildi. Turkiya tashqi ishlar ministrligi bayonotchisi Hami Aqsoy o'tgan shanba kuni bayonot e'lon qilib, Xitoyning Uyg'ur turklariga qaratgan assimilyatsiya siyosatini insoniyat uchun intayin ig'ir numus degan edi. Xitoy rejimi Turkiyaning bayonotiga shiddatli inkos qaytirib, Turkiyaning bayonotiga qattiq qarshi ekanligini bildirgan edi. Amerika elchixonasining inkosida Turkiya tashqi ishlar ministrligining bayonoti naql keltirilib, hozir xohlagancha tutqun qilingan 1 milliondan ortiq Uyg'ur turkining lager va turmalarda tan jazosi ham siyosiy mingyushqi tutilayotganligi sir emas deyildi. Turkiyaning bayonoti Xitoyning noroziligini qo'zg'agan bo'lsa-mu, xalqaro kishilik huquq tashkilotlarining olqishiga erishdi. Kishilik huquq kuzatish tashkiloti 14 fevral e'lon qilgan bir analizida Turkiya Birlashgan Millatlar tashkilotining komitet tashkillab, dalil to'plashida yetakchilik rol o'ynashi kerakligini bildirdi. Yana bir analizda Anqaraning bayonot bilan cheklanib qolmay, barliq diplomatik vositalarini ishqa solishi, uning birinchi qadamda Janvadagi Birlashgan Millatlar tashkiloti kishilik huquq kengashida birlik sap uyushtirib, Sharq Turkistonda dalil to'plash komiteti quralaydiganligi bildirildi. Serikjon Belashovli Qozog'iston Xitoy do'stligiga buzg'unchilik qilgan deb ayiblashga uchradi. Sharq Turkistondagi lagerlarga qamalgan qozoqlarning masalasini yoritishda kuchlik rol o'ynab kelayotgan Otyurt jamiyati raisi Serikjon Belashovli 12 va 13 fevral kunlari Qozog'istondagi Olmaota shaharlik sotda Qozog'iston Xitoy do'stligiga buzg'unchilik qilish, milliy o'chmanlik paydo qilish, qonunsiz tashkilot qurish degandek ayiblashlarga uchradi. Bu Janubiy Turkiston matbuotlari hamda jamoati orasida zo'r g'ulg'ulik qo'zg'adi. Serikjon Belashovli 12 va 13 fevral kunlari Olmaotada ochilgan sud jarayoni haqida bergan ma'lumotida Qozog'istondagi bir qism qozoq jamiyatlarining uni qonunsiz tashkilot qurib yolg'on uchur tarqatgan Otyurt pidoilar nomida uning tarqatgan lagerlarga oid uchurlari yolg'on. Bular Xitoy Qozog'iston do'stligiga va Qozog'istonning bexatarligiga ziyonliq. Qozoq siyosiylar ustidan haqorat qilgan milliy ziddiyat paydo qilgan deb ayiblab, uning ustidan Olmaota Medio nohisi saqchixonasiga shikoyat qilganligi sababli sotqa chaqirilgan. Bu navbat ma'muriy jihatdan sotlangan Serikjon Belashovli $700 jarimani to'lashga majbur bo'lgan. Serikjon bu sotni Qozog'istondagi o'zini Xitoy muhojirlari deb ataydigan 30 atrofida qozoqning imzoliq shikoyati sababli o'ttirg'i chiqqan bir maydon suiqasd deb qaraydiganligini o'ttirg'i qo'ydi. Serikjonning bayon qilishicha o'zining Xitoy muhojirlari qozoqlar tomonidan sotqa berilishi navbati Qozog'istonda emas, balki O'rta Osiyodagi Qirg'iziston, O'zbekiston hatto Rossiya matbuotlarida g'ulg'ulik qo'zg'ayotgan bo'lib, bu lager masalasining matbuotga qaytidan dulqin ko'tarishiga turtki bo'lgan. Ota shahrida Sharq Turkiston vaziyati tunishtirildi. 15 fevral Turkiyaning Ota shahrida Sharq Turkiston haqida yig'in o'tkazildi. Faoliyatni insoniy yordam maqbi IHHaning Ota shahar shobasi tashkillagan bo'lib, faoliyatga Sharq Turkiston ma'rifa va hamkorlik jamiyatining muavin raisi Musajon Ar taklif bilan qatnashdi. Musajon Ar Sharq Turkistonning hozirgi vaziyati haqida to'xtalib, Xitoyning Sharq Turkiston xalqining diniy va milliy kimligini yo'qotish uchun 3 milliondan ortiq xalqni lagerga sababsiz qamaganligini, nurg'un kishilarni turma va lagerlarda o'ldirganligini tushuntirib o'tdi. Hurmatli televizor ko'ruvchilar, shuna qilib bugungi xabarimiz mushada oxirlashdi. Inshaalloh ayatki xabarimizni ko'rishguncha sizlarni janobi Alloh topshiramiz. Shunaqa program oxirida ekran orqasidagi barcha xizmat tashkilotlariga ko'pdan-ko'p rahmat aytaman. Assalomu alaykum va rahmatulloh.